Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qadri baland qadrdonlarimiz, kanalimiz muxlislari va obunachilar. Ana talablarga binoan chiroyli koftalardan chiqarishga harakat qildik. Egalariga iltimos qilib, o'zlari video qilib tashlashdi. Sizlarga iloji boricha chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilaman. Ana o'ta chiroyli koftalarimiz razmerlari 44. 48 shunaqa razmerda. Xullas 3 sinf, 4 sinf, 3 sinfdan 5 sinfgacha tushadigan qizlarga narxiga kelsak 34 mingdan har xil pasondagilar bor. O'zini birinchi qo'l ishlab chiqarishi. Mana ilojini qilib sexdan tashlang dedim. Sexidan chiqardi videoni. Bemalol aloqaga chiqib urasizlar. Tovarlarni ham mana egasi iloji boricha chiroyli ko'rsatishga harakat qilishyapti ukamiz. Telefon nomeri 91-683-09-09. Aloqaga chiqib urasizlar. Bemalol gaplashib ish qilsa bo'laveradi. Husan o'zidan chiqdik desa ham bo'ladi.